Sehr. Sehr bor birodar. Harut bilan Marut o'rgatib ketgan. Ahli islomda uncha bo'lmasa ham g'ayri dinlar juda buni berilgan hozirgi paytda. Duosi yo'q, namozi yo'q, odamlarni yotqizib qo'yapti. İşlerini chalkash qildirib boryapti. Namozi bor, panohi bor odamga ta'sir qilmaydi-ki, buni daf qilib turadi. Mana shu sehr yetganda insonga amal deydi, bizni og'zaki tilimizda amal qilingan, boshqa qilingan deydi. Hozir birodarlar o'zingizga ma'lum pulga iymonsizlar nima ishlarni qilib boryapti. Pul bersa har bir narsani qilishga tayyorlar bor. Ana endi mana shunaqa sehr yetganda Qul a'uzu bi robbil falaq bilan Qul a'uzu bi robbin nasni o'qing degan Alloh taolo payg'ambarimizga. Va payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam buni sizni bizga ta'lim berib ketganlar. Ana shu Qul a'uzu bi robbil falaq bilan Qul a'uzu bi robbin nas xuddi o'tin qanday yonib qurigan o'tin o'tda qanday yonsa, sizga qilingan sehrlar, amallar shunday yo'q bo'ladi. Ana buni namozxon odamni holi pok bo'lib yuradi. Ana endi namoz o'qimagan, duosi yo'q odamlarni juda ko'pini boshi og'riydi, mazasi qochadi, doktor analizini tekshiradi, sog' chiqadi. Hech joyda kasal yo'q, qurib boraveradi. Bunaqalar ko'p. O'zlari bir-birini sevishib, topishadi, bir-biriga keyin 1-2 oydan keyin tosh otib, yomon ko'rib, ajalib ketishadi. Bir yaxshi bir ishda ishlab turadi, keyin ishi yurishmay qoladi. Mana shular ko'pi sehr, iymonsizlarni, Xudodan qo'rqmaganlarni qiladigan ishlari. Agar inson namozxon bo'lsa, hech nimani kuchi yetmaydi. İnson ibodat yo'qmi, deganga ham uchib ketaveradi. O'shaning uchun namoz ko'p narsadan insonni namoz bu qal'a, bu qalqon ibodat. Albatta mana ibodatda Qul a'uzu bi robbil falaq. Ayniqsa mana shu kechqurun yotishdan oldin Qul huvallohu ahad, Qul a'uzu bi robbil falaq, Qul a'uzu bi robbin naslarni o'qib odam o'ziga dam solib yotish kerak. Bu juda insonni o'zi uchun, salomatligi uchun foydali narsa.